Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Men bilan qariyalar qo'rqyapti. O'zi endi kemadan chiqdim. Majburman. Majburman. Hamma kiyimlarim o'zgartirishga inshoqli. Chunki endi men bilasizlar-ku, faqat klassikada yurganman. Endi klassikani sportivkaga almashtirishdi. Majbur bo'ldim, lekin bu ko'p emas, 1 yilga. Va sizga keyin bo'lishaman kiyimlarim bilan. Skidka bermayapti mana bu inson. Jahlim chiqdi. Rahmat, kattakon. Mana bitta открыткасы ham bor. Chiroyli gulli ekan, juda ham yoqdi. Жительный спасибо. Такой рахмат. Соболи, да.